Mehmonjonlar, bugun sizlar haqida gaplashamiz. O'ynalib ketaylar. Men ba'zi tushunmayman bu mehmonlarni kallasi ishlab keladimi, ishlamay keladimi? Chanib, qoni ketib, butun dardi darmoni ketib tug'ib kelgan ayolni uyda bir uy mehmon qo'yganlar qolib ketaman-da. To'nqay damashni o'rniga hana bechara tuqib qo'yganiga pushaymon bo'lib, hammaga jedirib, ichirib, jo'nat jarib, hamma narsani bechara fito ochilib, o'zi juvoyanib. Yana kasal bo'lib qolgan kelinni uyiga shunday chig'im mehmon kelar, kasalmi, kasal emas, farqi yo'q. Kim juvadi, kim juvmaydi, farqi yo'q. Menga qarang, jeb ketgandan keyin yo ko'zlarni juvib ketinglar. Yoki bo'lmasa kir mashinani olib kelinglar, strelka mashinka. Ya bo'lmasa ishchi olib kelinglar, qo'shib o'zlaringlar. Bir kun qo'ynonani mehmoni, bir kun qo'ynotani mehmoni, bir kun yerda mehmoni, eng qizig'i bor-ku. Ana bechara kelinni mehmoni hayotda yo'qda, mana 3 ta bolani qarsillatib tuqib tashagan. Hani kelin bolaga qarasimi yoki kuni bilan fasida juvsinmi? Hani boladan ana so'rasang, bu deydi, buni so'rasang, a deydi. Keyin nima deydi? Enasiga o'xshagan tarbiyasiz mana bolalar deb aytadi. Qani ishni tarbiyasiz bo'ladi-da, 24 soat fasida jurgandan keyin, qaragandan keyin fasidalar uni boqmasa kerakdir, to'g'rimi? Mana bolaga gardak tarbiya berish uchun bechara kelinni vaqt bo'lish kerak, unga mehr bersin, e'tibor qarasin, o'qitsin. Ya'ni bechara kelinni kelajak haqida umuman xayolida hech nima yo'q. Bolasi haqida ham xayolida hech nima yo'q. Yezi dardi fasidan juvib bo'lsam, damasam degan fikrdan boshqa narsa yo'q. Bolasini rivojlantirish haqida qachon o'ylaydi? O'ylashga vaqti ham yo'q. Tavba.